Men tog'ilgan ko'hna voha shuhratin avlam bilar. Ko'p zamon din ko'p shu era unga ash ol bitlar. Dang'ini men ham jahonga bang urib aytkum kelar. Xorazm farzandiman men Xorazm farzandiman. Rossiyada ishga kelgan muhojirlar orasida turli xil kasb egalarini uchratish mumkin. Xususan Rossiyada o'z kasblarini o'zgartirgan ko'plab o'zbekistonlik o'qituvchi va shifokor, san'atkor va sotuvchi, dehqon va haydovchilarni uchratish mumkin. Ozodlikning navbatdagi qahramoni o'zini O'zbekiston, Turkmaniston, Qoraqalpog'iston xalq artisti Bobomurod Hamdamov shogirdi deb tanishtirgan 52 yoshli xorazmlik Kenjavoy Allabergenov. Kenjavoy hozirgi kunda Rossiyaning Tver viloyatidagi qurilishlardan birida randalovchi bo'lib ishlab keladi. U yoshligidan san'at hayotining bir qismi ekaniga ishonishini ozodlikka aytadi. Ustozimiz Bobomurod aka Hamdamovga ko'p ixlos qo'yib şu ustazlı koşuklarına ihlas koyup şu koşuğu aytıp şu senete kadem koyganmız. Koşuk aytmasak dur almayımız. Kenjavoy hozir quruvchi bo'lsa-da, san'atga qaytish orzusidan qaytmagan. U yaqin kelajakda Tver, Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida konsert berish orzularim bor deydi. Endi xudo xolsa kelajakda shu bir konsert berish, mana shu do'stlarimiz bilan xudo yetirsa Tverda, keyin qolaversa yana aytishdi Moskvada. Xudo xolsa taklif qilishyapti hozir Moskvaga. Ammo Sankt-Peterburgga yana so'rashib turibdi. Xudo xolsa O'zbekistonda ham konsertlar berish orzumiz bor, borgandan keyin xudo xolsa sog'lik bo'lsa. Kenjavoy oxirgi yillarda Rossiyada o'z yurtida ish topa olmagan muhojirlar sonining ko'payishini tabiiy hol ekanini gapiradi. Daryo toshqin, suvlar to'lqin. O'tolmayman yor yor. Otim olis, manzil uzoq. Yetolmayman yor yor. Otim olis, manzil uzoq. Yetolmayman yor yor. Shu hammasi musofirchilikka chiqqandan keyin hamma shu yaxshi borib ishlasak deydik. Yurtimizga qaytib yaxshi kunlar to'ylar qilsak deydik, joy qursak, o'g'il o'ylantirsak, qiz chiqarsak deydik, orzu niyat qiladi. Kenjavoy bilan birga qurilishda ishlab kelayotgan 37 yoshli Ruslan Yaqubov O'zbekistonda musiqa maktabini bitirgan. Hozir u Rossiyada santexnika ustasi. Ruslan muhojirlarning kamayishi uchun O'zbekistonda ish joylari ochilishi, maoshlar oshishi zarur deydi. Qurilishda shu O'zbekistonda shu ish o'rinlari ochilib, nima bo'lsa, u yerda O'zbekistonda ishlasa bo'ladi, oyliklar o'ssa, nima qilsa, yozda kelmas, odam kelmayapti. Kelishi shu nima deydi, oilani boqish, nima uy joyla qilish, to'y qilish, bo'lmasa nima qiladi kelib kelgan. Shu pul topib, jo'natib, mashina olish, to'y qilish yaxshi niyatda keladi. Agar oshiqligim aytsam kuyib jonim jahon o'rtar. Bu ish sirim bayon etsam taki ulxon nima o'rtar.